Salom akalar, sizlar bilan men Pixeluz bo'lyapti bugungi videoda. Bunga o'xshagan videolar yoqami? Yoqsa ikkinchi qismini chiqaraman. Maktab serial birinchi qism bu. Ushbu Minecraftni keyin qayerdan yuklashni sizlarga mana shu video mayli 100 marta ko'rilsin. Bu Minecraft sizlarga qanday yuklashni o'rgataman. Chapda tepada ko'rishlar mumkin. Chiqib turibdi passionlar. Mana belgilarni ko'rishlari mumkin. Ba'zi bir bloklar ko'rsatib chiqay. Mana ba'zi bir bloklar va narsalar bo'ldi. Birov oldiga ertalab ham bo'pti. Bizlar bugun maktabga borishimiz kerak. Undan oldin maktab ustozlar bilan boramiz. Telefonchani olaylik. Soat necha bo'pti? Soat 10:47 bo'lyapti ekan. Gaplashib kelamiz hozir. Mana bizda maktab ustozchi tayyor. Birdan kitoblarni olay. Akalar pulni olamiz. Где-то 10 ta zumrad yesa kerak. 15 ta olaylik. Ovqat bir-birlarga. Kitobimni narsani bu yerga qo'yamiz. Ruchkani ham olaylik. Qilich, ruchka oldik. Ketdi. Qani direktorni oldiga boraylikchi. Maktabga ham yo'l oldik o'zi. Amol. Maktab buncha uzoqda emas ekan. Men ovqat olishim esdan chiqibdi. Maktabda oshxonasidan hozir bitta ovqat olamiz va birdan maktabdan nima qilaveramiz, o'qiymiz, ketdik. Kimni jitil hoya deb gapiradi. O'shanda ovozim o'chirib qo'ying. Ey, yo'qol, yuringchi. Yo'qmiyi. Короче, kirdi. O, охрана, salom. Salom, salom. Sen yangi bola bo'lsa kerak. Aha, men yangi bolaman. Direktor qayerda, aytib ololmaysizmi? Direktor tepada, birinchi xonada. Rahmat, rahmat. Arziydi. Yaxshi ekan odamlari. Enderman ham bor ekan. Birinchi xona dedi-yu shekil. Mana direktor. Assalomu alaykum, direktor. Yaxshimisiz? Hoy, yaxshiman, o'zingchi? Men ham yaxshiman. Men mana shu maktabda o'qishga kelgandimda, direktor. Yaxshi, mayli, o'qiyver. Hozirdan boshlab o'qiyver. Hozir sizlarga menimcha ona tili darsi. Aha, xo'p, ona tili darsi. Lekin undan oldin gartak oshxonalari bo'lsa, oshxonalaridan nimadir yeyolsam, qornim ochib qolgandi-da. Mayli, mayli, pastda axranadan so'ra, aytib yuboradi. Aha, rahmat. Yaxshi ekan hammasini muomalasi, короче. What the fuck qaramanmi yo'q. Axrana janoblari, oshxona qaydaligini aytib yubora olmaysizmi? Oshxona orqangdagi xona. Rahmat. What the wow, oshxonasi zo'r ekan-ku. Salom, oshpaz amaki, yaxshimisiz? Ha, yaxshiman. Menga 4 ta stek bilan bitta suv berib yuboring, necha pul bo'ladi? 5 ta zumrad bo'ladi. 5 ta zumrad? Aha, pulni sizga beraymi? Yo'q, yo'q, tepadagi sandiqqa solasan. Xo'p, xo'p. 1 2 3 4 5. Soldim, endi olaversam bo'ladimi? Ha, ha. Endi olaver ekanmiz 4 ta stek. 4 ta stek va bitta suv olamiz yetsa. O'tirib endi choyini ichib olamiz. Biram mazza ekan, stekish. Suv ichib olaylik. Oh, bo'ldi. Musor qaysi biri? Musor yo'qga qayta ishlashga qizil sandiqqa sol. Aha. Uxti, buning ustida damlamalar bor ekan. Kerak bo'ladimi, bo'lmaymi bilmadim-u. Hozir ona tili deganda menimcha ona tiliga boramiz. Matem. Ona tili mana shu ekan. Assalomu alaykum ustoz, xursand bo'laman, men yangi bolaman. Ha, kiraver mayli. O, rahmat. O, salom, sen. Men yangi bolaman, men ismim Pixel. Voy Pixel, men senga gap berdimmi hali? Ishqi. Men seni darsdan keyin dabdalayni chiqaraman. Yo, menga ortiqcha problema kerak emas, rahmat. Ona tilini olaylik. Fizika, matem, adabiyot, ona tili. Oldik ustoz. Ha. Darsdan so'ng men sizlardan videoni yoqaman. Akalar, darsim tugay deb qoldi. Qo'y, sen bilan maktabda orqasida darsdan keyin uchrashsak bo'ladimi? Ha, qanaqadir muhim gaping bormi? Ha, buncha savol berasan, muhim gapim bor. Mayli, uchrashamiz. Tanaffus bo'ldi, bolalar. Bu tanaffus ham bo'libdi. Tanaffus bo'libdi. Qani, buni nima demoqchi ekan? Lekin undan oldin men atrofni aylangim kelyapti. Atrof chiroyli va what the fuck? Atrof chiroyli va ikkita skelet bor ekan. Maktab orqasida uchrashamiz deganmidi? Qaraychi. U sherigi ham bor ekan. Salom. Ha, nima, sen endi men bilan birga bir ko'rasan. Nima? Yo'q. 2ga 1 bosamiz. Yo'q, shart emas. Yo'q. Akalar bular men bilan jang qilmoqchi. Yo'q, urushma, iltimos men bilan. Yo'q, akalar. Ah, akalar ikkalasi shu darajada qattiq urib qochib ketishdi. Yurolmayapman. Ko'ylagimni ham yirtib urishdi. Tezroq uyga borishim kerak. Hammayog'im qattiq og'riyapti. Erta men ulardan qasos olishga harakat qilaman. Men bu yerda qanaqadir damlamalarni ham ko'rdim. Shu damlamalarni sotib olaman va men ulardan qasos olaman hali. U ikkitasi shoshmay turishsin. Kim bilan o'ynashayotganini bilishmayapti shekil. Hammayog'im juda ham qattiq og'riyapti. Kamiga maktab formamni ham yirtib oldim. Ertaga o'tirib televizor ko'raman. Maktab formalarimni yechib qo'yishim kerak. Televizor ko'raylik. Ertak nimadir qiziq narsa bo'lar. Ertak yotib uxlab olsam ham chekka bo'lmas edi. Ha, akalar, Уже erta bo'libdi. 7:35, 8da maktab boshlansa borishim kerak. Bu safar ko'proq pul olaman boyagi bezorilarni kaltaklash uchun. Ular meni bugun ko'rishadi. Chunki men bugun ular ajali bo'laman. Men bugun ularni ajali bo'laman. Ketdi. Qishloqqa qoch. Hoy, sen kimdir, to'xta. Akalar, qochish kerak. Akalar, maktabga borib videoni yoqaman. Akalar, kirdik, hali soat 8 boshiga 5 daqiqa bor. Salom oxrona. Salom Pixel. Rahmat, rahmat. Tez nimalarni olish kerak, mana olish kerak. Birinchi olaylik. Bizga string mana bu kerak. Bu kerak emas. Birinchi string kerak va butun nima kerak? So men bitta kuch 2 damlamasini sotib oldim. Qancha zumrad bu? 16 zumrad. Anchagina qimmat ekan. Kim bitta o'qitilgan oltin olmachi? 5 ta zumrad. Shuni ikkita olaman, bitta, ikkita. O'qitilganmi o'zi? Ha, o'qitilgan. Endi 16 ta solamiz. 16 ta. Ziyoti bilan solib qo'ydim. Rahmat, rahmat. Endi darsga tez-tez borish kerak. Hozir so'z urishadi. Birinchi soat matematika. What the kechirsin. Senlar kecha meni judayam og'ir ahvolga soldilar. Bugun senlardan qasos olaman. Olib ko'rchi. He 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 he. Ustoz, darsni boshlaymizmi? Akalar, qochish kerak, qochish kerak. Dars tugadan ikkalasi ishlaman, arqamdan qo'lishyapti. Men bu yerga olishim kerak. Men tayyor emas edim. Lekin уже ular meni quvalashni boshlayapti. Maktabning orqasiga borib jangni boshlaydigan vaqt keldi. O'g'illar, bu safar ular ko'p ekan. Davay, kelinglar. Men sizlar bilan jang qilaman. Qochma. O'g'illar, ketdi. Birinchi mana bu bezorni o'ldiramiz. Yo'q, yo'q, kerak emas. Bo'ldi, Pixel. Endi yo'qlik. San buyoqqa avval. Bang, ma. Bittani ketdi. Qo'ygan sonlar bezorilar. Mana hayotimni bir pul qildilaringmi? Endi mendan yaxshilik kutmanglar. Sanam zombi. Maktabga qochib kirish foyda baribir. Ma senga. Ma bezorilar. Ammo bezorini sen nima qilib ketding? Yo'q, Pixel, nima qilding? Sen qamalishing mumkin, bilasanmi? Yo'q, yo'q. Axrana, iltimos, hech kimga aytmang, iltimos. Nimaga sen ularni o'ldirding? Ular meni qo'rqitishib, meni qovurg'alarimni sindirishgan edi. Nima? Shu gaping rostmi? Ha, ha, axrana, rost. Iltimos. Men senga ishonaman. Mayli, Pixel, sog' bo'l. Lekin aytishim ham mumkin. O, rahmat, rahmat, axrana. Yetti oldingmi? Akalar, uyga ketishim kerak. Uyga tezroq ketishim kerak. Tez, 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 tez. Tez, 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 faqat tezroq borish kerak. Boyagi axrana aytishim mumkin, aytmasligim mumkin. Mana shuncha obro'yim axir. What the fuck? Tushib ketdim. Wow, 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 wow. Wow, wow, wow. Akalar, politsiya qo'lyapti, qochish kerak, qochish kerak. U yo'q, video qiziq bo'lsa, bu videoga ikkinchi qism qiziq bo'lsa 200 ta like.